Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Navbatdagi she'rimni ham jahon chempionatida faol ishtirok etayotgan futbolchilarimizga bag'ishlayman. Kuch qo'shilsin kuchingizga, boqsin kulib omad sizga, zafar quchib qaytingizga, shunqorlarim, shovvozlarim, himoyani o'ting yorib, qolsin raqib charchab, horib, ketma-ket gol uring borib, shunqorlarim, shovvozlarim, haddidan raqib oshmasin ko'p, oyoqlari ko'rmasin to'p, ko'rsating o'yin ajoyib xo'p, shunqorlarim, shovvozlarim, hujumga o'ting qani darhol, bo'lsin har bir zarbangiz gol, dunyo aqlin aylangiz lol, shunqorlarim, shovvozlarim, ortiq emas sizdan raqib, o'ynang sorday, qanot qoqib turar hamma sizga boqib, shunqorlarim, shovvozlarim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.